Do'stim, yaxshi keldingmi? Max! Max! Qiynalganga o'xshaysan. Qonli janglarda qatnashdim. U yerlar senga ravo ko'rmayman, jo'ra. Lekin o'sha jang maydonidan ham senga sovg'a olib keldim. Nima bu? Bu hali nemis jangchisi Miroslav Klozeni tishi. Жвачка haqida kelyapti-ku. Bechora sho'rli oxirgi marta жвачка chaynagan shekilli. Yur, senga aytib beradigan gaplarim ko'p. Dardim ichimda, dardim ichimda. Vento sussurra a história sem fim. Madrugada vai, madrugada vai, madrugada só quero sonhar. Wow! Zo'rmi? Qayerda o'rgangansan bu raqsni? Qavazada qo'yadi. QVZ o'ynaysizlarmi? QVZ emas. KGB. Ama QVZ deb eshitdim-da. KGB, ya'ni Karib dengizi qaroqchilar. Maxsus mashqlar badan nima Qizdirish uchunmi? Yo'q. Qattiq qolmaslik.